Zaiflarga ihson dedik bugungi darsimizning mavzusini. Zaif kim? Zaif bu mana lug'atda kelishicha quvvatda aksi. Quvvatda yo'q bo'lishligi. Mana qarichilikni mana Alloh taolo zaiflik deb Qur'onda bayon qiladi va asabahul kibaru va lahu zurriyatun du'afa. Mana shu qarichilik, katta bo'lishlik, qarilik, zaiflik. Ya'ni inson qariganda injiq bo'lib qoladi, ancha-muncha narsaga bir ko'ngli nima qilmay qoladi. Yoshlar bu narsa nima qilishi kerak ekan? Ko'tarilishi kerak ekan. Va yoshlik bolalarda yosh go'dak bo'lishligi bu ham zaiflik deb ta'rif qilingan. Zaif deganda musofir odam zaif bo'ladi. Chunki o'zining yurtidan uzoqda, yori birodarlardan uzoqda bo'lgan paytda kishini zaif bo'lganligi shu bo'ladi. Alloh taolo mana Qur'onda Shuayb alayhissalomda aytadi: "Va inna lanaraka fina zaifa." Shuayb alayhissalom Madinaga kelganda bo'ladi. Sen zaifsan biz ichimizda deydi. Ya'ni seni orqangga turadigan qarindosh urug'laring yo'q deydi. Zaif yetim bolalar zaif deyilgan, ayol kishi zaif deyilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadi: "Ahrij malal zaifayn al-mar'a wal yatim." Ana shu molingizdan ikkita zaifda haqqini chiqarib qo'ying, ayol kishini va yetimni deydi. Mana aytdik, zaif xullas boshqalarga quvvati yetmaydigan, boshqalar unga jabr-sitam qilishi mumkin bo'lgan odam zaif deyilar ekan. Ayol kishi, yosh bola, kasal, qari, musofir, qarzdor va hokazo. Kasallik zaif bo'lishi mumkin, bu shollik, ko'rlik yoki bo'lmasa boshqa bir kasallar. Odamlarning ichida shundaylar bo'ladiki, zaif deganda albatta kasal bo'lish kerak ekan, kambag'al bo'lish kerak ekan, qari bo'lish kerak ekan emas. Bir kishi sog'lom bo'lishi mumkin, lekin tabiati yosh bolan singari bo'lishligi mumkin. Ya'ni arzimagan narsaga xafa bo'lib qoladigan. Mana shu odamni ko'ngliga qarab muomala qilib qo'yishlik ihson deyiladi. Bir odam borki, jismonan baquvvat, fildek gavdasi bor, lekin yuragi yo'q. Unga ana shu yuragiga qarab muomala qilishlik ihson ekan. Ulardan bir kishi puli ham bor, quvvati ham bor, lekin musofirligi tufayli, qarindosh urug'chilik aloqali yo'qligi tufayli zaif. Unga mana shu tomondan muruvvat qilinar ekan. Ihson deganda faqat bu akalar bu dasturxon solgan narsani tushunmaylik. Kasal bu zaif deb aytdik. Unga qanaqa bir yaxshilik bo'ladi? Uni kasal bo'lgan paytda uni ziyorat qilib, shu kasali bilan Allohdan savob umid qilishligi kerakligini eslatib turishlik, holidan xabar olishlik bilan bo'lar ekan. Qarang, kim qaysi masalada zaif bo'lsa, shu masalada unga yaxshilik qilib qo'yishlik ihson ekan. Tushunarlimi? Ya'ni bir odamning toqati ko'tarmaydigan narsaga buyurishlik ham unga ihson emas ekan. Toqatiga qarab muomala qilishlik ihson hisoblanar ekan. Bir kishi ayoli ovqatni yaxshi pishira olmasligi mumkin. Boshqa ishlari zo'r, uyini toza tutadi, itoatkor, lekin mana shu masalada nima? Nima qilish kerak ekan? Kechirib qo'yish kerak ekan. U atay qilmayapti u. Yoki aksincha, qo'li shirin, xizmati zo'r qiladi, til yomon. Mana shu masalada zaif. U atay qilmayapti, odam shunaqa qilib yaratganki, tabiati bor shundaqa. Mana shu tabiatini kechirib qo'yishlik unga qilingan yaxshilik hisoblanadi. Bir odam borki, yoningizda nima deymiz? Injiq. Hali u yoqmaydi, hali bu yoqmaydi. Agar beayb do'st qidiradigan bo'lsak, birodarlar, do'stsiz qolib ketamiz. Buni chappilavishi yoqmaydi, buni yonboshga o'tirishi yoqmaydi, bunga qizilrang yoqmaydi. Xullas, agar qaraydigan bo'lsak, biz o'zimiz ham zaif tomonimiz ko'p. Ana shu zaif tomoniga birodaringizni avf qilasiz, kechirasiz, sabr qilasiz injiqligiga. O'sha do'stni yo'qotmaysiz. Sizga shu uchun nima bor ekan? Savob bor akalar. Savob albatta bor. Uning orqasidan rizqqa baraka yerishiga ham bor. Xullas birodarlar, zaif degan, zaiflarga ihson degani odamning kechirimli bo'lishligi.